Salom va assalomu alaykum. Men Diyorbek Tajiyazov, Xorazm viloyati Gurlan tumani Olo qishlog'idan yetib keldim X Factor loyihasiga. San'atga bobom sababli kirib kelganman. Chunki bobom san'atkor bo'lganlar 5 yoshimdan buyon qo'shiq aytaman. Birinchi ustozim bobom, ya'ni Rajabboy Tajiyazov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanaqa qo'shiq ijro etmoqchisiz? O'z so'rayman, italyan xalq qo'shig'i. Oo. Xo'sh, ovozingiz qanaqa tenor? Ovozim tenor. O'xtaysiz. Tayyormisiz? Albatta tayyorman. Bu ijroimni marhum bobojonimning ruhlariga bahshida qilaman. Oo, ruhlari shod bo'lsin. Avvalambor. Ismlar nima? Rajabboy. Rajabboy. Eshitamiz. Hayajonlanmasdan zor. Serena dopo una tempesta, l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa la giornata sole. Asma bitta gap aytaman, turib gapiraman. Turib gapiraman. Arziydigan bo'ldi-da. Ha, meni o'zi turg'izish qiyin, turgandan keyin o'tkazish qiyin-da. Bobomga bag'ishlayman dedingiz. Rahmatli. Bu yerda hozir bitta ma'lumot o'qidim. Bu deslar ham opera aytgan ekanlar. Aytganlar. Va siz ustozingiz. Birinchi ustozim bobom bo'ladilar. Bilasizmi, menimcha hozir mana shu sahnada turishingiz va qo'shiqni maromiga yetkazib kuylashingiz, agar sizni ko'rayotgan bo'lsalar, menimcha ko'ryaptilar, siz bilan faxrlanadilar. Rahmat katta. Siz bugun ularni ishonchlarini oqladingiz. Doim harakat qilganmiz katta sahnalarda. O'zimizni mahoratimizni ko'rsatamiz deb. Inshaalloh erishayapmiz. Rahmat barchalaringizga, ota-onamga katta minnatdorchilik bildirib qolaman. Nimadan hozir ko'zingizga yosh keldi? Men hozir bitta narsadan tushunmadim. Chunki bobom katta orzu qurganda buni. Men shu sahnalarga chiqishimni. Потому что парень честный. Nima deganlar? Oxirgi aytgan gaplarim. Shu sahnalarda ko'rsam, sen bilan faxrlanaman, rozi bo'laman.
Diyorbek, barakansızu. Doğrusu Xorazmdan kutganimni topdim desem bo'ladi. Birinchi ishtirokchi meni yuragimdan joy olgan. Doğrusu boboyingiz orzulari xudo xolasa ushaladi va aynan boboyingiz orzularini X faktor orqali birgalikda amalga oshiramiz. Rahmat. Menga juda ham yoqdi. Rahmat. Eng kerakligi otalari qurilish sohasida ishlasalar ham, lekin bobolarining kasbini otalari ham qilgan ekan. Otangizning yuzini yorug' qilib tarbiyasini san'atingiz orqali ko'rsatdingiz. Sizga oilaviy baxt-saodat tilayman. Men ha deyman zo'r. Men ham ha deyman. Rahmat, rahmat. Bizning mezbonimiz betakror maftunkor Lola. Bunday ijroga yo'q deb aytish noto'g'ri bo'ladi. Mendan sizga albatta. Ha. Rahmat, rahmat siz. Ваш дедушка сегодня дал вам очень много силы и поддержки. Это чувствовалось. Вы сегодня были прекрасны. Rahmat katta. Endi o'rnimdan turib qarsak chalgandek yo'q deyman-ku, to'g'rimi? Diyorbek, bugun sizda 4 ta va siz 100% lik natija bilan X Factor show'sda siz tabriklaymiz. Rahmat. Он, знаете, такой нескучный, обаятельный. Да, у него такая улыбка приятная, да? Он такой обаятельный. Хорошо поет, и не только просто как оно. Эти поверьян дарах, как стал бы его шептом. Ваня Ошиган, добрый якен. Сызга Ошиган, битте, сыдыке, сыгок. Раушан Акян, да. Как думаете, на Мадыпу Элисес, шанс Борма до конца дойти до финала? О, вас Бор. Holat yaxshi, sahnada ishlashi yaxshi, video yaxshi, har tomonlama madaniyatli. Fundament bor-da, bunga faqat yo'l ko'rsatishimiz kerak.